Salam, salam, barchaga, assalomu alaykum azizlar, omad shou yashar demokratlari. Men yurtim telekanalda siz kutgan, siz sevgan omad shou telonining yangi soni 283 ko'rsatuvni birgalikda boshlaymiz. Xizmatingizda Kamina Botirxon Imomxo'jayev, qo'ldan kelgan yurtdoshlarimizga alo kayfiyat, shu bilan birga bugun o'yin ishtirokchilariga omad va undan tashqari ajoyib avtomobillar topshirishga tayyormiz. Bugun ushbu ishtirokchimizga kimgadir ikkita Damas, bitta Tracker nasib qiladi. Undan tashqari bugun aksiya g'olibi aniqlanadi. Ya'ni biz bir oylik aksiya e'lon qilganmiz, xabaringiz bor. 25 mart sanasidan 21 aprel sanasiga qadar bir oylik oraliqda 400 dan ko'p ismini jo'natgan yurtdoshlar orasida bitta g'olib aniqlanadi va bugun aksiya g'olibini aniqlaymiz. Demak, bugungi dasturimizda umumiy hisobda 2 ta Damas, 2 ta Tracker o'z egasini topadi. Umumiy hisobda 4 ta avtomobil yomon emas. Har hafta yurtdoshlarimizni xursand qilamiz. Undan tashqari yana omad shou telonida yangilik. Endi bu yog'iga aksiya har 2 haftada bo'lib o'tadi. Ya'ni har 2 haftada siz 400 dan ko'p SMS jo'natib, Tracker g'olibi bo'lishingiz mumkin. Yangi aksiyamizning sanalarini e'lon qilaman. 22 aprel sanasidan 5 mayga qadar 400 dan ko'p SMS'ni bosib jo'nating, omadga ishoning, navbatdagi Trekkerni qo'lga kiriting. Omad shou telefoni faqat meni yurtim telekanalda, boshqa kanaldagi, boshqa ijtimoiy tarmoqdagi o'yinlar bizga tegishli emas. Omad shouga tegishli bo'lgan savollar bo'lsa, 69 kodi bilan 226 77 77 raqamiga qo'ng'iroq qiling va barcha ma'lumotlarga aniq ega bo'ling. Omad shou telefonida ishtirok etishingiz uchun homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan bahslotlarni 10 tadan kam bo'lmagan holatda xarid qilib, qutu qadoq ustidagi stikerni o'chirib, 54040 raqamiga SMS jo'natishingiz zarur. Homiylar haqida ma'lumot. Ko'rsatuv bosh homiysi LC savdo belgisi. Demak, azizlar, LC savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan mahsulotlar bilan sizlarni yaqindan tanishtiramiz. LC salqin choylari har xil tamda, LC mojito, LC dan mayda va yirik turdagi sharbatlar, LC dan tez terlanadigan qahvalarimiz, LC dan qandolat mahsulotlari, shirinliklar, LC suxariklari va bolajonlarimiz uchun LC saqichlari, uy bekalarimiz uchun LC kir yuvish kukunlari. Navbatdagi homiy GSCO savdo belgisi mahsulotlari, GSCO sharbatlari har xil tamda, mayda va yirik, GSCO mineral, gazlangan va gazsiz, GSCO energetikli ichimliklari. Undan tashqari GSCO'dan 50 grammdan 200 grammgacha bo'lgan har xil tamdagi, har xil turdagi vaflilar va GSCO tez tayyorlanadigan lapshalar. Mahsulotimizni deyarli hammasida 2 tadan stiker bor. Sizni qiladigan ishingiz mana shu mahsulotlarni 10 tadan kam bo'lmagan holatda xarid qilasiz va quti qadoq ustida stiker mavjud. Shu 2 tadan stiker o'chirib 54040 raqamiga SMS jo'natasiz. Omad kulsa, random dastur agar sizni raqamingizni aniqlasa bo'ldi. Siz o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. Azizlar, sizlarni ko'p kutirmasdan sahna ortida katta hayajonda turgan o'yin ishtirokchilarini birin-ketin sahnaga taklif qilamiz. Olqishlaymiz, omad tilaymiz, kutib olamiz. Birinchi ishtirokchi Umid Sharipov, Samarqand, Toyloq. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Umidjon Xormey, yaxshimisiz? Kayfiyat qanaqa? Alo darajada. Toyloqdan. Qayerdan? Juma bozor. Juma bozor. Shamo bozorga yaqinmi? Yaqin. Yakshanba bozor ham bor? Bor. Dushanba bozorchi? Dushanba Toyloqda bozor. Dushanba Toyloqda. Yaxshi. Kasbingiz nima? Operator. Kamerada. Yo'q. Ha. Stanok. Stanok qanaqa stanok? Urgaz zavodida. Urgaz. Ha, gilam zavodda ishlaysizmi? Demak, bugun bizni dasturimizda gilamchi mohir usta Umidjon omadlarini sinaydilar. Keling. Random dasturni ishga tushiramiz. 10 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida g'olib aniqlanadi. Bosing. Yashing. O'tgan safar qo'ng'iroq qildim. Ko'tarman desa. Nashno isminaga ishlab kelgan edim. Ha, kunduzi dam olib o'tdingiz. Diqqatimizni monitorga qaratamiz.
99 kodu bilan 755 59 01 olqishlaringiz. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Omad shu telefonidan Botirxon Imomxo'jayev, meni yurtim telekanali. Botirxon? Ha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Amudaryo, Qoraqalpoq. Qoraqalpoq, Amudaryo. Ha. Ismingiz kim? Gulbahor opa. Gulbahor opa, SMS jo'natdingiz? Ha, yuborganman SMS. Ha, telefon kimniki raqam? O'zimniki, o'zimniki. Bo'ldi, mana bu qarsaklar sizga. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Sizga omad kulib boqdi. Rahmat. Xudo xolasa dushanba kuni kelas. Xo'p, mayli. Ne kayfiyatingiz yo? Xursandman, juda ham xursandman. Xursandmisiz? Bo'ldi, sog' bo'ling. Xursandman, yetganiga shukr. Bo'ldi, yaxshilikda ko'rishamiz, xo'p? Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Salomat bo'ling, xo'p. Demak, Qoraqalpog'iston Amudaryo. Toyloqda nima gapdi? Ha? Yaxshimi? Yaxshi. Kimlar keldi qani? Dadam kelganlar. O'h, ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, omad shou qatnashchilari. Omad shou o'yini bundan ham kengayib ketaversin. Ilohim, ilohim. Juda ko'p xonadonlarga quvonch olib kirgansiz. Ha, Toyloqqa nechta mashina berdik-ku? O'zimiz juma bozori 10-dan ortiq bo'ldi. Xudoga shukr. Yaqinda tirik kelam olib borgandi o'zimizdan. Ana, yaqinda yubiley bo'ladi. Ha, rahmat. Siz dadalari? Men otalar bo'laman. Nechta farzand? 7 o'g'il, 1 qiz. 8ta farzand. 8. Bu nechinchi farzand? Bu 6-inchisi. Voy, vo. 7ta o'g'il, 1 qiz. Bitta qarsiy chalib qo'ydi. Voy, vo. Farmon bibi kelmadilarmi? Yo, yo'q. Uyda qarolikka qoldi. 7ta kelin. 7 kelin. Voy, vo. 7 kelin xizmatda biza ekan izzatda har doim. Bu oxirgisimi? Yo'q, 6-inchisimi, 7-inchisi uyda. Hali yana bormi? Hammadan hammasini uylantirib uy joylik qilganmiz, xudoga shukr. Bitta guldiroz qarsaklar. Sog' bo'ling. Ular sizga o'xshab yuringlar. 6 nabiralar deyshti. 13ta. 13ta. Avara ham bormi? Niyati endi. Xudo xolasi. Kimlar bular? Bular kelinimizning ammalari. Ammalari. Amma keldi, hamma keldi deydi-ku. Mikrofonni berasmi yo'q? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bodirxon aka. Sizning ishlaringizga omad, baxt, saodat. Bizning uyimizga hojiona borlar. Baraka. Sizga ko'pdan ko'p salomlari bor. Siz kim bo'lasiz o'zi? Ammalari bo'laman. Kimmi? Bu kuyovimiz bo'ladi, kuyovimizning jiyanim Durdona. Ha, bular kelin. Kelin. Ha, Durdona xonning ammasi. Ammasimi? Ammalari ham 6ta, 5ta o'g'il, amakilari 11ta bizga, xudoga shukr. Ya, bular bilan gaplashib bo'lmas ekan, bular ko'pchilik ekan bular, bormi? Juda ko'pchilik ekansizlar. Allohim kuyovimizga trigger chiqsin, yutib ketaylik. Hammamizga omad yor bo'lsin. Hojonani duolarini olaman. Ha. Nasib bo'lsa. Ilohim. Botirjon, shu paytda foydalanib, turmush o'rtog'ini ozob betobida Qurombekga salom aytaman. 8ta farzandni oyisiga salom aytaman. Salom aytaman mana. Sevgilingizga. Sevgilimga. Ayting. Aytdim. Sog' bo'lsin ilohim. Mana shu 8ta farzandni tarbiyalab, 7ta kelinga bosh bo'lib yuribdi. Juda xursandman undan. Yaxshi o'tiringlar. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Zo'r yutuqlar chiqsin. Rahmat. Mana. Ishtirokchimizga faqat omad yor bo'lsin, olqishlaringiz. Uzatamiz. Navbatdagi ishtirokchimizni sahnamizga taklif qilamiz. Bu ishtirokchimiz hafta mobaynida 50tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlangan yurtdoshimiz. Qayt Murod Normominov, Surxondaryo, Jarqo'rg'on. Marhamat. Va mana Surxondaryoni bolalari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xushvaq bo'ling. Jarqo'rg'ondan. Jarqo'rg'on. Qayerda? Polvonlar yurti mahallasi. Polvonlar, mana polvonga o'xshab turibsiz o'zingiz ham. Xuddi shunday. Kurash tusha olsa? Tushaman. Bugun. Hozir. Polvon tayyor. Tanisizmi? Botir polvon degani bor. Bo'pti, mayli. Trigger qo'yamiz. Anchadan beri muxlissiz. Ha. Hafta mobaynida 50tadan ko'p SMS jo'natibsiz. Nechta? Oxir hafta 120 tashlab edim. Oxirgisida 120ta. Oxirgisida. Va chiqdingiz. 119tasi tushgan ekan. Keling. Ayt Murod,
Random dasturunu işe düşürəmiz. Hafta mobilində 50-dən çox SMS yönətkən yurdaşlar arasında növbətdəki qalıbını anıqlayınız. Basın. Yaşayın. Aziz tomoshabinlar, diqqatimizni yana monitorga qaratamiz va men navbatdagi g'olibni telefon raqamlarini bemalol e'lon qilsam bo'ladi. 94 kodi bilan 368 8008. Ana. Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Assalomu alaykum. Aleykum assalam. Yaxşı mısınız? Yaxşı, yaxşı, rahmet. Omad şovdan, Batırxan mı? Batırxan aka? Ha? Assalamu aleykum. Ey, assalamu aleykum. Qalaysız? Yaxşı, rahmet. Arasla, Batırxan aka sizmi? Ha, ben mi? Qayerdansız? Qaraqalpoqistan, Nurkas, ha? İsminiz kim? İncebay. İncebay, mana bu qarsaklar sizge. Xullas, sizge omad kuli boqdi. Xudo xolos, kelasi hafta ko'rishamiz, xo'p? Xo'p, bo'ladi, rahmat. Salomat bo'ling, xo'p. Qarshilar, qarshilar, mana Qoraqalpog'iston, Nukus. Voy. Bundan oldin ham Qoraqalpog'iston chiquvdi. U Qoraqalpog'istonga omad kulyapti. Kimlar keldi endi, qani Surxondaryodan? Surxondaryodan. Ha, otamning ukasi, akam kelgan, qarindoshim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Qadamingiz hasanat. Mana bugun bir ajoyib kunda uchrashib turibmiz. Harga topi. Men siz bilan televizion orqali ko'p ko'rardim. Xursand bo'lardik oilamiz bilan. Mana bugun yuzma-yuz ko'rib turganimdan xursandman. Rahmat, rahmat. Nasib bo'lsa ishlaringizga omad. Sizlarga elimiz, yurtimiz, xalqimiz hammasi orqangizdan duo qilib turadi. Rahmat. Sodiqlarning xalqining bag'ri keng, iliq. Chunki bizda ob-havo issiqda. Xalqimizda Surxondaryo meni yaxshi ko'radi. Juda yaxshi. Ko'p boraman, ko'p boraman. Ha. O'shatdan bir to'r sotuv yer bering, ko'chib ketaman. Albatta beramiz. Boring siz o'zimning lechna yerimdan beraman. Ha. Ana, boring. Men aytamanki, kelinizga. Men bilan yaxshi gapir, men ketaman, vodiyga ketsam ham, voqiyaga ketsam ham, kimiga borsam uyga olib kirib ketadi, mehmon qiladi. Kamida 4-5 kun yuraman deydi, to'g'rimi mana? Sizga borsam qirg'izlar su. Ha. Mandan mana hamma tanisiz. Qaniga, qaniga. Birinchi bizdan qo'ysh qo'yinglar. Ha, yetkazganiga shukr. Rahmat. Bu kim bo'ladi bu yigit? Akamning o'g'li bo'ladi. Jiyan. Jiyan bo'ladi. Nima ish qilib qo'ydi endi bu? Buya mana esimiz jo'natdi. 21-yildan beri jo'natadi. Sizchi? Ha? Siz. Men ham xalqda jo'nataman. Sizlar ham jo'natasizlar, qarindoshlar. Birgalikda jo'natamiz. Mana omad. Omad deydi. O'z oti bilan o'zini omad shov deb qo'yibdi uni. Mana. Mana shu kimgadir baxt nasib qilsa, bu yerga keladi, nasib qiladi, kelish. Baraka toping. Bular kim bo'ladilar? Buya qudamiz bo'ladi. Tog'asi. Tog'a. Ha. Gapiring. Biz jiyanimizga omad tilaymiz. Ha. Sizlarning ishlaringizga ham omad. Qandir olib keldinglarmi? Albatta. Jarqo'rg'on tandir. Surxondaryoda bilib olinglar. Nomerading tandir. Albatta. Jarqo'rg'onda. Keyin Sarosiyoda. U tishimni qarang. Men axir tandirshunos bo'lib ketdim-ku mana. Tandirlar. Bor, tandir go'shtga, qo'y go'shtga to'ldirib jo'natamiz. Polvonlar bizdan juda ko'p chiqadi. Ha, polvonlar. Go'shtning kaloriyasi juda kuchli. Juda kuchli. Surxondaryo, Qashqadaryo, o'zi umuman O'zbekistonimizning har bitta joyi, ha, o'zgacha. Albatta. Baraka topinglar. Duo qilinglar, bugun zo'r yutuqlar nasib qilsin. Nasib hammamizga. Hammamizga nasib. Rahmat. Mana yaqinlaringiz bilan, qarindoshlar bilan yaqindan tanishib keldik. Hammalari sog'-salomat bo'lsin. Bugun endi omad. Kimgadir Damas, kimgadir Tracker. Omad. Xush kelibsiz. Kuzatıp kalmış. Devam etmemiz arkadaşlar. Omad Show Teleoyunu benim yurtum telekanalda. Ve biz 3. iştirakçını sahneye taklif kılamız. Şerifcan Abdurazzakov, Farg'ona 3 köprük. Marhamat. Ya, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Bir de Allah'ıza karşı eşyalasını bu insanı. Ben bu insanı o'tgan hafta Qo'qonga, ya'ni Bog'dodga avtomobil topshirish marosimiga borganimda ko'rdim, keldilar, aytdilarki, Botirxon dedilar, keyingi hafta men boraman. Menga qo'ng'iroq qildingiz dedilar, shunaqa xursand bo'lib ketdim.
Doğru mu? Şunaka buldun mu? Bana bugün nasip yeniden geldiler. Değil mi? Kokon'a yakın, şu Bagdat'a yakın, üç köprüyü. Üç köprüyü. Kesip izdin mi? Elektrik bulmuştum. Vay elektrik. Kekiniz bize bir elektrik geliyor. Ben bugün sizi op gittim. Bugün sizi op gittim. Narsalarınız var mı? Var. Katta tok var, katta tok yok. Var, var. Şu elektrikten işeyim kıyını. Şakırt olas mı? Mana men tayyorman. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, elektrik har doim kerak de. Sababi biz endi tushunmagan odamimiz biz uchun nimadir pak qiladi, tamam. Yana elektrikni chaqiramiz baribir. Qani necha yil bo'ldi endi bu omad shouga? 4.5 yil bo'ldi. Har haftada ish qo'yib bilan o'ynab kelaman. Ishonch bilan o'ynagansiz. O'sha kuni ham keldingiz, ko'rdingiz. Ko'rdim. Topshirishlar qanday bo'ldi? Odamni qarang. Muxlislarni qarang. Bayram bo'ldimi? Bayram, bayram. Farg'onada bayram. Ana. Nechta jo'natdingiz oxiri? 68 ta jo'natdim. Ana. Va chiqdingiz. Chiqdim. Bildimi hamma? Hamma bildimi? Buni deyishdan beri tinchgan yo'q. Sizga ham trekker deyishdim. Ha, hammalari shu trekda. Keling. Random dasturni ishga tushiramiz va 50 tadan ko'pisini jo'natgan yurtdoshlar orasida g'olib aniqlanadi. Bosing. Yashin. Azizlar diqqatimizni monitorga qaratamiz. Ko'ramiz, kimga omad kulib boqadi. Hozircha ikkita Qoraqalpog'iston, bitta Amudaryo, bitta Nukus. 93 kodi bilan 986 06 81. Abonent bor. İltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. 93 kodi bilan 986 06 81 abonenti. Yana bir marotaba bog'lanishga harakat qilamiz. O'rtoqlar omad shou chelonda hech qanaqa yolg'on g'irrom yo'q. Mana akam ham o'zlari guvohi bo'ldilar. Bordik Farg'onaga. Hammani oldi, topshirildi. Xo'p, tushunarli. Yo, sizga o'xshab uxlayotibdilar. Yo'q, yo'ldalar, bilmadim. Xullas, 93 kodi bilan 986 06 81 abonentini chin dildan tabriklaymiz. Kimlar keldi qani Farg'onadan? Oilam kelishdi. Akamning oilalari keldi. Hozir mana men yaqindan tanishib kelaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omad shou ijodkorlari. Avvalo sizga ijodkorlar hammalariga omad tilayman, sog'lik salomatlik tilayman. Ilohim mana shu xo'jayinimni umrini uzoq rizqini ulug' qilsin. Rahmat. Nechta farzand? Ikkita o'g'il, bitta qizim bor. Uchta farzand. Nabiralar? 6 ta nabira. Ana. Qarang, o'sha kuni vodiyga bordim, Qo'qonga, Bag'dodga. Sizlar keldinglar. Mana omad. Siz ham uchirdingizmi yo? Ko'proq men. Ha? Men nima o'tkazaman? Ko'proq men o'zim qilardim buni. Xo'jayin bog'chadan bolalarni olib kelishadi. Siz bog'chadan so'klarni olib kelasiz? So'kni to'g'ri olib kelishadi. Yo'lda to'xtab, Muhiddinjonda do'konidan olishadi. Siz o'chirib berasiz. Men tashlang deyman. Bular telefonlarda. Yashang. Bular kim bo'ladilar? Ovsinim. Kim? Ovsinim. Kimmi? Meni ovsinim, Nastroxon Hojona. Hojona? Men birinchi marta ko'rishim o'sin kelganini bor chin dildan. Omad shouga o'zi o'sinlar keladi-da, mashina yutiladi-yu. Trekker tushmasa bor-u. O'sinni raqsini qilib beraman. Yaxshiyam trekker tushmadi. Trekker tushmadi bo'ladi-da men. Aroq qona. Nima? Ha. O'sinim. Yo, o'sin. Bering tanishing. Assalomu alaykum. Hojjon, assalomu alaykum. Men hazillashaman, bilasiz-ku. Assalomu alaykum. Mana shu omad shouni qatnashchilari, Botirxon ukam, umringiz uzoq rizqingiz ulug' bo'lsin. Mana shu ukamga ham omad kulib boqibdi, rahmat. Biz juda ham xursandmiz. Hojona, o'zingiz ham o'ynayapsiz, o'chiryapsizmi, to'g'risi mana? O'chiramiz endi, Xudo xolasi. O'chiryapmiz. Bosinglar. Hojona, bekor o'tirmanglar. Mana yo'q joydan mana o'tgan safar chiqqan odamni ko'rdinglar. Mana ko'rdinglar. Bugun mana chiqayotgan odam ko'ryapsiz. Yolg'on yo'q. Faqat ishonch. Shuna qatori menga ham nasib qilsin siz chiqadi. Uning uchun umid qilish kerak, ishonish kerak. Ana rasmi yolg'onmi? Batman kelar ekan, kelmaydimi? Beradimi? Bermaydimi? Deb o'tirdim. Ishonyapmiz. Mana borayotgan uch ko'prik tumaniga nechta mashinalar bo'lyapti, ishonyapmiz. Jo'natyapmiz. Mana Xudo xolasa
Yana ham qishloqlarimga ham hammasiga shunaqa nasib qilsin. Salomat bo'ling. Baraka topinglar. Hojoni e'tibor uchun rahmat. Mevalar uchun mana vodiyni patillardan olib kelib, Qo'qonni patillardan. Hammalarga e'tibor uchun, mehr uchun katakon rahmat. Hammalari omad tilashdi. Biz ham shu niyatga qo'shilamiz. Bugun zo'r yutuqlar nasib qilsin. Olqishlaringiz kuzatib turamiz. Azizlar, mana qarshingizda o'yin ishtirokchilari. Birortalarini tanimayman. Hammalari men uchun begona emas, mana tanish bilishchilik, qarindosh urug'chilik yo'q. Lekin bular orasida kimgadir aniq Damas, kimgadir aniq Tracker tushadi. Kimga? Buni ko'rsatuvni oxirigacha ko'rsanglar, bilib olasizlar. Omad shou televizion meni yurtim telekanalida 283 ko'rsatuv azizlar. O'yin ishtirokchilari bilan yaqindan tanishib oldik. Ularga omad tilaymiz va barabandagi yutuqlar haqida ma'lumot e'lon qilmoqchiman. Barabanda bugun sizlarni nimalar kutyapti? 37 yo'lagimizda hammasida Damas avtomobillari. 2 yo'lagimizda Damas plus 5 gram tilla va 1 yo'lagimizda Tracker avtomobili. Undan tashqari bugun dastur so'ngida o'yinimizda oxiriga qolgan ishtirokchi aksiya g'olibini aniqlab beradilar. Xabaringiz bor, biz aksiya e'lon qilganmiz. Bir oylik aksiya, ya'ni 25-martdan 21 aprel sanasiga qadar 400 dan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida bitta g'olib aniqlanadi va bugun mana shu g'olibimizga Tracker avtomobilini sovg'a qilamiz. Azizlar, endi bundan buyon omad shou tel o'yinida bir oylik aksiya bo'lmaydi. Yurtdoshlarimizga yanada keng imkoniyatlar. Har 2 haftada aksiya o'tkazamiz. Bir oyda demak 2 marta aksiya bo'lib o'tadi. Mana shu aksiyada ham bemalol ishtirok etishingiz mumkin. Faqat har 2 hafta 400 dan ko'p SMS'larni bosib jo'natishingiz zarur. Men yangi aksiyaning sanasini e'lon qilaman. 22 apreldan 5 may sanasiga qadar 400 dan ko'p SMS'larni bosib jo'nating, aksiya g'olibiga aylaning. Hurmatli o'yin ishtirokchilari, kayfiyat qanaqa? Tayyormizmi? Tayyor. Har bittangizda 3 tadan imkoniyat bor, barabanni aylantiramiz. Umidjon, boshlaysiz. Yaxshilab. Qayt Murod Normominov, Surxondaryo, Jarqo'rg'on. Birinchi imkoniyatlari. Nima mahsulotlar ko'proq xarid qilardingiz? Yelsini soklardan. Yelsidan. Yelsidan. Soklari, lapshalaridan, pechenelardan, Jeskoning mahsulotlarimiz hali sifati yaxshimi? Sifati yaxshi, kamchiligi yo'q. Jarqo'rg'onda bormi? Bor, bor. Do'konlarda? Bor. Yaxshi. Ko'ramiz azizlar, demak, Qayt Murodning birinchi imkoniyati. Xo'sh. Ko'rsatuv bosh homiysi LC dan Damas. Birinchi imkoniyatingizga Damas. O'yin. Dometramiz. Dometramiz. Demak, LC dan Damas yo'lagi birinchi yo'lak chiqib ketdi. Qayt Murod. Qani bir Surxonni polvonlarga o'xshab aylantiring. Yashi. Sharifjon Abdurazzoqov, Farg'ona, Uchko'prik. Birinchi imkoniyat. O'shandan keyin hammasiga yopirilgandir. Nima dedi? Savollarga ko'p bo'ldi. Nima dedi? Siz bilan xayrlashishga ham ulgurmadik, odamlar bo'shatishmadi. Ko'pchilik o'yinda haqqoniy emasligi to'g'risida savol berishdi. Nima dedi? Ekanligini aytib o'tdim. Bunga hech qanday nima yo'q, faqatgina omad. Ishonch va omad bo'lsa bo'ldi. SMS'lar bosib jo'natishlarini. Yaxshi. Demak, birinchi imkoniyat o'rtoqlar. Ko'rsatuv bosh homiysi sizdan yana Damas. Davom etamizmi? Taklif. Zuhraxon. Zuhraxonni taklif qilamiz. Keling. Ko'rsatuv bosh homiysi LC'dan Damas avtomobil yo'lagi. Barabanni endi Sharifjonga siz aylantirasiz. Aylantiring yaxshilab. Yashi. Umidjon Sharipov, Samarqand, Toyloq birinchi imkoniyat. Umidjon, shu kuni qo'ng'iroq qildim. Dam o'tgan ekansiz, undan keyin bizni xodimlar qilishdimi? Qilishdi. Nima deyshti? Omad shoudan telefon bo'ldi, telefonni ko'tarmadi. Aha, keyin ishonmadingiz. Ishonmadik boshiga. Keyin yana telefon bo'ldi boshqatdan. Aha, jillarlar qo'ng'iroq qilishdi, qidirib topishdi va qarasangiz, hamma qo'ng'iroq, telefon tinmayapti. Qo'ng'iroq yelini nima deyshyapti?
Qayfilni o'tkardingiz, nechta o'tkardingiz? Nima mahsulot? Nima? Asosan Jesco, LC sharbatlaridan. Aha. Nechta nechta olib kelardingiz? Har kuni 3 ta 4 ta. Ko'ramiz, demak, ajlar birinchi imkoniyat. Ana trekkerga yaqinlashyapti. Voy, to'xtab qoldi-yu. Jesco'dan Damas. O'yin. O'yin. Zuhra Hokili. Jesco'dan Damas avtomobil yo'lagi barabandan chiqib ketadi. Davom etamiz azizlar. Umidjon, ne kayfiyat yo? Kayfiyat bor. Aylantir yaxshilab. Yashin. Surxondaryo Jarqo'rg'on, Hayit Murod Nurmo'minov. Farzandlardan nechta? Ikki o'g'il, bir qizim bor. 3 ta farzand. Avtomobil bormi yo'qmi? Bor. Nima? Nexia 2. Nexia 2. Bugun xudo xolasa endi trekker. Trekker. Mana trekkerga yaqinlashyapti. Jesco'dan yana Damas. Gapiray. Zuhraxon chaqiramiz. Mayli, chaqiring. Zuhraxon. Aylantiring. Farg'onadan uch ko'prikdan Sharifjon Abdurazzoqov. Ikkinchi imkoniyat. Imkoniyat. Bog'dodga sizlarning mahalla ozgina yaqinmi, qancha orasi? 17 km atrofida. Yaqin ekan-ku. O'z vodiy bir-biriga juda yaqin mana shunaqa. Yaxshi. Ko'ramiz. Demak, ikkinchi imkoniyat o'rtoqlar. Barchani diqqati barabanda va qaysi yutuq? Jesco'dan yana Damas. Gapiring Sharifjoniga. Davom etamiz. O'yin. O'yin. Demak, Jesco'dan mana Damas yo'lagi. Hop, unimini qo'yinglar. Bugun endi barabandan agar trekker yutilmasa basketbol nima bo'ldi? Shug'ullandingizmi? Shug'ullandik. Aylantiring. Ko'ramiz, basketbolgacha hali boradimi yo'qmi? Umidjon Sharipov, Samarqand, Toyloq, uylangansiz. Farzandlardan ikkita qizim. Ikkita qizchaga olib kelardingiz asosan. Qo'ni qo'shniga, okani farzandlari, jiyanlarga, to'g'rimi? Nima mahsulotlar? Asosan sharbatlar. Sharbatlar. Yaxshi. Ko'ramiz o'rtoqlar, demak, ikkinchi imkoniyat Jesco'dan Damas. Gapiring. O'yin. Zuhra xon, keling. Ajlar, eng hayajonli lahzalar desak bo'ladi, sababi ishtirokchilarimizning oxirgi imkoniyatlari. Endi bu yog'iga nima tushsa shu. Faqat qo'llab-quvvatlab olqishlab turamiz. Aylantiring. Keling. Surxondaryodan tashrif buyurgan ishtirokchimiz, Jarqo'rg'onlik Hayit Murod Nurmo'minovning oxirgi imkoniyatlari. Uchinchi imkoniyatlari. Ko'ramiz. Endi barabanga qaramay turasiz. Xo'p. Xo'p, ko'zlaringizni yumasangiz ham bo'ladi. Ko'rmayman ham, kuymayman ham deymiz-ku. Ne qarsa eleshtirmayapti. Qani, Surxondaryo! Hammani, butun zalini yoqib baramanda ya. Voydot, voydot. Xo'p, o'tib ketdi trekkerdan. Yomon emas natija. Jesco'dan yana Damas. Qani, keling. Tabriklaymiz. Keling Zuhraxon. Demak, ko'rsatuv homiysi Jesco savdo belgisidan Damas avtomobili muborak bo'lsin. Omad shouga ishonsin, albatta yutadi. Faqat omadga bog'liq. Mana. Hech qanday og'ayingarchilik, tanish bilish yo'q. Tanimayman sizni. Men ham tanimayman. Mana tanimayman.
1451 avtomobil Surxondaryo Jarqo'rg'on. Muborak bo'lsin. Rahmat. Sovg'alar bor, LCdan, Jeskodan. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling, xush kelibsiz. Kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Bog'irsoqcha. Bog'irsoq, baraman. Baraman, mayna tiramanmi? Hayla tiring. Ha, hayla. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Ey, Sharjon keling. Uchinchisimi? Uchinchisi. Ana. Vodiydan, Farg'onadan tashrif buyurgan ishtirokchimizni uchinchi imkoniyatlari. Sharifjon Abdurazzoqov. Endi bu yog'i omadda. Ha. Ey, hech kim yutqizmaydi. Yo, Damas yutrikir. Shuning uchun xos Damas naqd. Naqd. Yutrikir ham tushib qolishi mumkin. Ko'rsatuv homisi Jeskodan. Damas. Damas! Qani Farg'ona kelinglar. So'zlarim tingla sanam. Keldim man Farg'onadan. So'zlarim tingla sanam. Keldim man Farg'onadan. Xush kelibsizlar. Sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz azizlar. Bugungi g'olibimizga navbatdagi yutuqlarni topshiramiz. Sharifjon aka sizga Damas. Hozircha agar tirik tushib qolmasa. Rahmat. Qarsanglar, qarsanglar. Mana siz o'sha o'yindan oldin ham meni ko'rdingiz. Birga gaplashdik, suhbatlashdik. Omad shou haqida ko'p informatsiya sizda bor. Gapiring yurtdoshlaringizga nima degisi kelyapti? Haqiqatda Botirxon aka to'g'ri gap aytishyapti. O'sha kuni ham mikrofonda e'lon qilishdi. Juda ko'pchilik o'rab olishib, bu o'yin qanday bo'lishligi haqqoniymi, boshqami so'rashdi. Men ularga hech qanday bu yerda sir asori yo'qligini, bu faqatgina omadga bog'liq. Ishonch bilan bosib sekinlan tashlab borish bilan omad bo'lsa, yutqa sahnaga kelib tushishlarini aytib o'tdim. Yaxshi. Haqiqat, haqqoniy o'yin ekan. 1452 avtomobil Farg'ona uch ko'prik. Muborak bo'lsin. Rahmat. Sovg'alar ham sizga mana. Nabiralarga. Jeskodan, LCdan hammasi sizga. Rahmat. Bo'ladimi hozircha? Agar mana bu yigitga trekker chiqmasa, unda basketbol. Ha. Ani otamga o'xshab urib ketsangiz bo'ladi. O'tgan kun safar ko'rdingiz-ku? Birda ham yoshlar bor edi. Kastim yechib turib otdilar. Bo'ldi. Barabanda aylardi. Ha. Ana. Salomat bo'ling Sharifjon aka. Rahmat. Samarqand Toyloq. Oxirgi ishtirokchimiz, demak, Umid Sharipov 3-chi imkoniyatlari. Undan oldin kelay imkoniyatda Damas tushgan. Damasdan voz kechib, trekker haydayman deb niyat bildirganlar. Nasib. Ko'ramiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Sizning 3-chi imkoniyatingizga LCdan Damas. Qani kelinglar Samarqand. Qarsanglar, xush kelibsizlar. Damas beraymi? Ketasizmi? Boraga shukr. Ketasizmi? Yo'q, trekker bo'ldi. Ha, baribir. Oxirgicha. Sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz.
Gapiring. Bu yerga ona jonim kuzatib turibdilar bizani. Sog' bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin. Ishxonamga, rahbarlariga, azim aka, inom akalarga salom aytaman. Barcha juma bozor ahliga salom aytaman. 1453-chi avtomobil Samarqand Toyloq. Va sovg'alar bor mana LCdan va Jesco'dan hammasi sizga. Salomat bo'ling. Hozircha shu. Lekin trekker bo'lib qolishi mumkin. Nasib. Olqishlaringiz. Kuzatib qo'yamiz. Omad shou teleoyini meni yurtim telekanalida sizlar 283 ko'rsatuv. Ko'rsatuvimizning eng hayajonli daqiqalari desak xato bo'lmaydi. O'yin ishtirokchilarini hammalariga bittadan damas tushdi. Lekin biz baribir trekker g'olibini aniqlashimiz zarur. Shu munosabat bilan uchinchi ishtirokchimizni sahnaga taklif qilamiz. Maydonda maxsus bellashuv bo'ladi. Marhamat, kutib olamiz. Umid Sharipov, Samarqand Toyloq. Hayit Murod Normominov, Surxondaryo, Jarqo'rg'on. Va Sharifjon Abdurazzoqov, Farg'ona Uchko'prik. Olqishlaringiz. Hurmatli ishtirokchilar, xabaringizlar bor. Kelasizlar bitta-bittadan to'p savatga tashlaysizlar. Kim g'olib bo'lsa, shunga trekker. Oxirgi g'olib aniqlanmaguncha o'yin davom etadi. Tushunarlimi? Shug'ullandinglarmi? Qayerda shug'ullandingiz? Maktabga bordik. Siz? Maktabga bordik. Maktabga bordik. Yaxshi ham maktabda bor ekan-da. Bitta-bittadan kelasizlar, keling, Umidjon birinchi. Chizuvni bosmaysiz. Oxirgi g'olib aniqlanmaguncha o'yin davom etadi. Tushunarlimi? Tayyormisiz? Tayyormisizlar? Olqishlaringiz, marhamat. Umidjon, qaysi jamoadansiz? Paxtakormi? Ikkinchi ishtirokchi, Hayit Murod Normominov, Surxondaryo, Jarqo'rg'on. Men qara, Bug'ursojon, lekin chizuv bosilmaydi. Sal orqaro. Eshitmaydi, ne shoshasiz? Tandir yegim kelyapti. Qayerda bilasiz? Issig'ida. Jarqo'rg'on. Tushundingizmi? Tushundim. Tushundingizmi meni? Tushundim. Qani bir ko'raylikchi. Voydan ketdi, to'xta. To'xta. O'tir. To'xta. Vo! Mana. A bug'ir sochim. A bular qani? Aylanib ketdi. Tur. Sharifjonaga ham borlar hali. Sharifjonaga. Yo, keling. Sizda hozir imkoniyat bor. Agar hozir siz tushursangiz, Hayit Murod bilan o'yinni davom ettirasiz. Agar tushira olmasangiz, bo'ldi, trekker ketadi Surxondaryoga. Tushundingizmi? Nasib. Bo'l, bosmang. Shoshmang. Bo'ldi. Voy, voy, dod. Nima deb bo'lyapti? Ya ofari. Atadimmi? Yopasiz, yopasiz. Qani yuring. Keling. Ikkita ishtirokchi qoldi. Bundan oldingisi sizda. Ha. Xuddi shu taktika. Xo'p. Shoshmang. Mayli. Bosmang. Chizuvga ehtiyot bo'ling. Vo! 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 Bug'ir sochoqqa qarsaydi. Bu meni olib ketaman deyapti. Aynan. Qani, Sharifjon aka. Men qayerga boraman? Vodiyga ketamanmi? Jarqo'rg'onga ketamanmi? Eshiting, hozir tushirolmay qolsangiz bor-u, ketadi mashina. Men Jarqo'rg'onga borib bo'shayman. Tayyorman. Men sizga ishonaman. Qarsanglar! Vo! Surxondaryo! Jarqo'rg'on g'olib! Qarsanglar! We'll be right back.
ele bo'lsin, qarsi ele bo'lsin, tabriklaymiz. Ana, muborak bo'lsin. Azizlar, demak, treker g'olibi aniqlandi. Treker bugun Surxondaryoga Jarqo'rg'on ketadigan bo'ldi. Qarsi ele. Samarqand, Toyloqqa va Farg'onaga Damas muborak bo'lsin. Kamelaga rahmat. Bundan tashqari yana sovg'amiz bor. May oyida bo'lib o'tadigan Ozodaxon Nursaidovaning konsert dasturlariga 2 kishilik chipta kelin bilan Hojonam bilan billa bo'lasiz. Rahmat. Ozodaxon Nursaidovaning konsertlariga. Rahmat. Ko'k Jiguli. G'olibimizga ham topshiramiz marhamat. Qani. Sizlarga katta rahmat. Sizlar bilan xayrlashamiz. Yaxshi yetib olinglar. Salomat bo'ling. Azizlar, sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz. Olqishlaringiz. Omar Shou Telonida bugun treker g'olibi. Marhamat. Ko'taring. Treker avtomobili Surxondaryo, Jarqo'rg'on. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Zo'rmi? Mana. Nimalar degingiz kelyapti, yurtdoshlarga gapiring. Omad shouning o'yiniga ishoningizlar. Bu omad shouga hech qanday bir tanish bilishlik nimasi yo'q. Faqat Jesco Yelsi mahsulotlarini xarid qilib, stikerlarni o'chirib tashlasangiz, bu haqqoniy o'yin. Bu faqat omadga bog'liq. G'olibimizni yana bir bor hammalarni nomlaridan tabriklaymiz. Treker muborak bo'lsin. Elsi yana bitta yordam berasiz. Xo'p. Omad shou telefonida biz xabaringiz bor, bir oylik aksiya e'lon qilyapmiz. Mana shu aksiyani g'olibini aniqlab berasiz. Keling. Xabaringiz bor, biz aksiya e'lon qilyapmiz. 25 mart sanasidan 21 aprel sanasiga qadar bir oylik oralikda 400 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida g'olib aniqlanadi. Hozir mana bugun mana shu g'olibni aniqlaymiz va g'olibimizga Treker avtomobilini sovg'a qilamiz. Bo'lsin. Yashil. Random dastur ishga tushdi. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Demak, men e'lon qilaman. 93 kodi bilan 405 08 55. Olqishlaringiz. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha? Tanidingizmi meni? Yo'q. Ha. Qayerda uyingiz? Namanganda. Namanganda qayerda? Uchida. Ha. Men Botirxonman, o'g'lingiz Botirxon, tanisizmi? Yo'q, yo'q, aytmang. Omad shouda Botirxon tanisizmi? Yolg'on, yolg'on. Yolg'on? Ha. Mana bu qarsaklar sizga qarsaklar bo'lsin. Botirxon Imomxo'jayev, Omad shoudan. Ha. Tanidingizmi? Yo'q, oldayapsiz. Voy onajonim, nima qilaman, aldabsiz tengi odammi? Nechi yoshsiz? Men 70ga kirganman. Xo'p, umringiz uzoq bo'lsin. Yoningizda kim bor? O'zim. Bitta o'zingizmi? Ha. Esimni jo'natdingiz? Ha, 200ta jo'natdim. Oxirgi, yo, bir oyda nechta, bir oyda? 560ta. Ha, bir oyda 560ta jo'natgansiz, to'ppa to'g'ri. Onam, telefon raqam sizga tegishlimi? O'zimman, 500dan bir jo'nataman. Xo'p, endi ishondingizmi Botirxonligimga? Ha, ishondim, ishondim. Xo'p, nima bo'ldi, bilasizmi? Ha, nima bo'ldi? Treker bo'ldi, treker! Sizga Omad shou telefonidan treker avtomobili chiqdi. Ha, farzoningiz sog' bo'lsin. Qarishda sog'mas. 400dan ko'p SMS jo'natganingiz uchun aksiya g'olibini e'lon qildik. Random dastur sizning raqamingizni aniqladi. Mana bu trekerni Xudo xolisa o'zim borib topshiraman. Farzoningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Xola, shu hali ham ishonmayapsizmi? Men 5 yildan beri o'ynardim, kutardim. 5 yildan beri muxlismisiz? 40ta jo'natdim, kechani o'zida. Ha, qarang onam, qachon uyda bo'lasiz? Qayerda uyda?
Bo'ldi, mana shu hafta xonadoningizga mehmon bo'lib boraman. Hammani guvohligida treker topshiraman. Sog' bo'ling, olay, mana bu qarsaklar sizga. Rahmat, rahmat. Demak, azizlar, omad shu tevli o'yinida g'olib, Namangandan 3-dan onaxonimizga omad kuli boqdi. Chin dildan tabriklaymiz. Qalay bo'ldi? Ko'rdingmi menga qiyinligini? Ko'rdim. Shuning uchun nima qilishim kerak? Ko'proq? Ko'proq go'sht yeyishim kerak. To'g'ri. Azizlar, siz ham omad shu tevli o'yinida xuddi onaxon singari uyda o'tirib g'olib bo'lishingiz mumkin. Biz har oyda o'tkazadigan aksiyamizni har 2 haftada o'tkazadigan bo'ldik. Endi har 2 haftada 400 tadan ko'p SMS jo'natib, trekerni qo'lga kiritishingiz mumkin. Yangi aksiyaga start beramiz 22 apreldan 5 may sanasiga qadar 400 tadan ko'p SMSni bosib jo'nating va navbatdagi trekerni qo'lga kiriting. Sizga katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qachon ko'rishamiz? Xudo xolasa. Jabqo'rg'onda. Mana shu hafta boraman. Amakingizga yetasiz. Mahalla faollarini yig'ib, butun maktab atrofidagi yaqinlarni, jigarlarni, ko'rayotganlarni, ko'rolmayotganlarni yig'ib bayram bo'lish kerak. Tushundingizmi? Men Jabqo'rg'onga trekkerni haydab o'zim boraman. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Kuzatdim. Rahmat. Azizlar, bugun juda ham xursandmiz. Ikkita ishtirokchimizga Damas va yana ikkita ishtirokchimizga Tracker avtomobili nasib etdi. O'rtoqlar, omad shouda hech qanaqa yolg'on yo'q, hech qanaqa g'irrom yo'q. Faqat ishonch bilan, umid bilan bosib, SMS'larni jo'natinglar. Omadingiz kelsa, bizda avtomobillar ko'p, har bitta o'zbek xonadoniga xudo xolisa bitta-bittadan avtomobillar olib borishni niyat qilganmiz. Bugungi dasturimizni tomosha qilgan hammaga katakon tashakkur. Oldinda avtomobillar topshirish marosimi. Abdumali ismli ukam Samarqandga boradi. Rahmatullo Vodiyga boradi. Men esa Jarqo'rg'onga, Surxondaryoga va Namanganga uchiga boraman. Xullas, oldinda avtomobillar topshirish marosimi. Ko'ringlar, kuzatinglar, havas qilinglar. Hammaga omad yor bo'lsin. Omon bo'linglar.